Muhabbet, ayting, love, amor. Bu söz har qandaq bir tilda deyilgan vaqtda boshqacha deyiladi va boshqacha anlanadi. Agar bu so'zga da'vat qiluvchining hissiyoti bildirsa, bu anglag'uchimi boshqacha anglanadi. Muhabbet mayli faylasuflarning tafakkurida bo'lsin yoki shoirlarning qalam ostida bo'lsin yoki mo'maylarning tushlarida bo'lsin, u bir kuchlik tiyim hisoblanadi. Psixologlarning tadqiqotidami muhabbatni his qilish odamning eng kuchlik, eng muhim bo'lgan ichki ehtiyoji hisoblanadi. Biz muhabbat uchun tog'lardan olqa olamiz. Deryolarni kesib o'ta olamiz. Nurg'un qiyinchiliklarga bardosh bera olamiz. Muhabbatsizlik. Odamda muhabbatsizlik bo'lganda odamda g'iriblik bosadi. Yolg'izlik bosadi. Odamni bichora his qiladi. Jonsiz his qiladi. Hatto osmondagi qushlarmi güzel sayrashlarimi xuddi bizni zinglik qilayotgandek, masxara qilayotgandek anglandi. Muhabbatsizlik bunday aytganda rangsizlik hisoblandi. Muhabbatga tuyulgan bir odam da azob bo'lmaydi. Azob bo'lgan taqdirdami yenik bo'ladi. Uning resilience, asli kelish iqtidori intan kuchli bo'ldi. Biz hozir bolalar psixikasida bolalarda eng muhim bo'lgan iqtidorning aql emas, bilim emas, inkos emas, balki resilience, asli kelish iqtidorining fikrligi to'g'risida biz ko'p so'zlayapmiz. Asli kelish iqtidori. Bu deganlik mag'lub bo'lgandan keyin tezlik o'zini o'nglash yoki qiyinchilik uchraganda tezlik o'zini o'nglasha oladigan asli kelish iqtidori. Bu xuddi yilba to'pga o'xshaydi. U to'pni ursak qonqiydi degan gap. Muhabbatsizlik yili yo'q to'pga o'xshaydi. Birli tushdimi qonqiyolmaydi degan gap. Mana bu resilience, ya'ni asli kelish iqtidori deb ataladi. Olimlar mundaq bir tajriba ishlagan. Bir kishi paqa bilan bir erkak paqaning juplashayotgan vaqtda bular, ana qizg'in muhabbatlashib juplashayotganda olimlar erkak paqining putini kesib etgan. Bu vaqtda erkak paqa xiyol qilgan juplashgan ekan. Kishi paqaning putini kesib paqqan. U hech qanday buni inkos bildirmay, yana juplashib ekan. Demak, bir putini kesib etish, o'ylab qo'yganman putni. Men tegmaqana suv etishdim, ha? Yoki chechin jo'ngda etishdim aytdim paqalarni. Putini kesib etish. Demak, putini kesib etgandan keyingi og'riq nima? Bu paqalar his qilolmagan. Shunday vaqtlarda biz hammiz bilamiz, ayollarning tuqqan vaqtidagi og'riqni har qanday bir ayol vajohat bir og'riqlam deydi, tasvirlayolmaydi. Uni his qilolmaydigan og'riqlam deydi, tasvirlayolmaydi. Balkim erlar biz mangu u og'riqni his qilolmasligimiz mumkin. Ammo biz nimani tavsiya qilamiz? Dal tug'atgan vaqtda agar ayol o'z yaxshi ko'radigan odamining yenda bo'g'inni ko'rganda, uning yenda qo'lini tutib turgan vaqtda amaliyotda tuqqan vaqtidagi og'riq 60% tuvallaydi degan. 60% so'nggi vaqtda. Demak, muhabbat ko'pincha vaqtlarda odamdagi nurg'ulg'an og'riqlarni, nurg'un azoblarni o'rin bosalaydi, tug'talaydi, yeniktalaydi degan gap. Farzandlar bildigan, bolalar bildigan barliq masalalar. Psixik kasallik. Yoki bo'lmasa nurg'un yomon odatlar, qilqsizliklar. Bularning hammasi 99 emas, hammasi 100% hammasi muhabbatsizlikning ifodasi. Albatta, har qanday ota-ona bolani yaxshi ko'rdi. Unga muhabbat berishga tirishadi, muhabbat berdim deb qaraydi. Ammo bola yaxshi ko'rilgandek his qilamdi. Bu cho'ng savol belgisi. Shunday bolalarning og'zida anasiga yaqdasiga sen meni yaxshi ko'rmaysan degan gaplarni bek chiqdaymiz. Ota-onalar bunga hayron qoldi. Bolam men seni yaxshi ko'rman deydi. Uni yaxshi ko'rgan emas, ammo qarshi tarafdan yaxshi ko'rilgandek his qilishi bu yana bir masala. Biz bu to'g'risida so'zlaymiz. Albatta, ota-onalarning bolalarga muhabbat belgisi bor.
Her bir adamın karşı tarafki muhabbet belgisi var. Erinin ayalga, ayalının erge, balının atanıga, atanının balaga, dostlar bir-birisiga, qo'shnilar bir-birisiga muhabbet belgisi var ama qandaq berdi? Qandaq bo'lsa bergan bo'ldi. Bu nurg'un odamlar bilmaydigan, ammo bilish tegishli bo'lgan, qilish tegishli bo'lgan muhim iqtidorlardan birisi hisoblanadi. Undaq bo'lsa biz dastlabda muhabbet qandaq shakllandi? Muhabbet qandaq shakllandi? Aşıqlıq qandaq shakllandi? Yaxshi ko'rish qandaq shakllandi? Mush to'g'risida biz inchik to'xtalib baqaylik musobaqadoshlar. Biz buni javob berishdan burun muhabbet degan nima degan savolga javob berib baqaylik. Nurg'un odamlar muhabbet degan nima desa, buningga o'lchamlik javob berolmaydi. Albatta bu his tuyg'uni his qilgan bo'lishi mumkin, ammo buningga zal nima desa nurg'un odam javob. Muhabbetning eng o'lchamli javobi nima deganda muhabbet qo'rqishni yo'qoldi. Qo'rqishni yo'qoldi. Bunday aytgan vaqtda qarong'ulik dal yo'ruqlikni yo'qoldi. Yo'ruqlik kirdikan qarong'ulik bo'lmaydi. Qarong'ulik cho'si yo'ruqlikni yo'qoldi. Ondan sonra yorukluk çoğusu karanlıkını yok aldı. Bu işte oturup etken vakta korkuş ve muhabbet del iki sızıktın iki uçuda iki ekstrem altıda turduğun gibi. Şuna muhabbetimiz korkuşunun yok altı deyimiz. Onda olsa korkuş kendime. Adamlar nemeden korkudu? Meyli siz kandak adam buluşunuz katnezer adamın vücudunda korkuş duygusu buldu. Bu xil qo'rqishdan iborat bu tuyg'u ko'pincha vaqtlarda siqilish, xushallanmaslik, tiz jili bo'lish, uxlayolmaslik, pasib xiyollarni ko'p qilish qatorliq shakllarda ifodalandi. Bu ifodalanishi. Shu odamlar ifodalagan ichim siqilyotidi, ochig'im kelyotidi, xiyolchi charchab ketib borma, yog'g'andek his qilyaptimi deganlarning hammasi amaliyotda qo'rqishning bir xil shaqchillari, ya'ni g'olning shaqchillari hisoblanadi. Biz buni psixikalik besim deb ataymiz. Psixikalik besim deb ataymiz. Shu har qanday bir odam o'xshamagan darajada mushkil psixikalik besim holatida yashaydi. Muhabbet nima desa ongsiz va ongli holda, ko'pincha ongsiz holatda odamlarning bu xil vujudida bo'lgan qo'rqishni biroqla yo'qotib etganlik uchun bu qo'rqish tufayli kelib chiqqan nurg'un alomatlar o'ziga yo'qolib ketadi. Siqilish, jiyirlash, hammasi yo'qolib ketadi. Bu vaqtda odamda mislsiz bir xil rohatchilik, intan xushallik, baxt tuyg'usi degan narsa mana bu yerda shakllangan gap. Bu xuddi bir qistirgan oyog'ini kiyib olib jug'urib yurdik. Qistidi, ammo uning bilan bo'lib biz diqqatimiz buningda bo'lmadi, ammo putimiz qistaqliq, qattiq qistaqliq. Bu qistaqan tufayli qon tomir qonlar mangmayotgan. Kechdi kirib oyog'ini vashni selib etganda ondan biz putimizning qanchalik qistaqanligini his qilamiz. Demak, oyoq selish bilan odam bir rohatlik kirgandek, muhabbet kirgan aman dal qo'rqishdan iborat. Bu narsa tabiiy yo'qaydi. Bu yo'qolgan vaqt uchun desa, bu yo'qolgan vaqtda bu xuddi bunday narsa sap yo'qolgan vaqtda ma'litda qo'rqish holatida shakllangan odam badanida bo'lgan bayotin degan barliq beoromchiliklar. Hammasi achchiqlashdan tortib bir hammasi shunday ifodasi. Biroq yo'qolib ketgan vaqtda odam ajoyib rohat holatga qoldi. Cümleden nurg'un ballardaki nurg'un qiliqsizliklarni nimasi o'ziga yo'qolib ketadi. Chunki qiliqsizlikning hammasi amaliyotda ballardaki muhabbat talab qilish-ku, mehr talab qilish. Bunday qilgan vaqtda diqqat talab qilish-ku. Shunga suyimiz vaqtdoshlar, dunyoda muhabbatdan kuchli dori yo'q. Muhabbatsizlikdan kuchli zahar yo'q.